Barcha barchaga assalomu alaykum aziz YouTube do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini ko'ryapsiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosing. Bugungi mavzuimiz hech qachon aytish kerak bo'lmagan 9 ta ibora. Munosabatlar go'yo oq qog'oz, bir marta buksangiz qanchalik urinmang, u qaytib o'z holiga kelmaydi. Shuning uchun og'zimizdan chiqayotgan har bir so'zimizga jiddiy e'tibor qaratish lozim. Balki siz uchun gapirayotgan gapingiz ranjitmaydiganday tuyulishi mumkin, ammo u kimga atalgan bo'lsa, uning ko'ngliga tegishi mumkin. Bu mening majburiyatimga kirmaydi. Bu uchun menga haq to'lashmaydi. Ishxonalarda eng keng tarqalgan iboralar 99% holatda bu gap rahbaringizning jahlini chiqarib, sizning ishga qanchalik sovuqqonlik bilan qarashingizni ko'rsatadi. Shuning uchun bu vaziyatda bugungi topshiriqlarim juda ko'p. Qaysi birini birinchi bajaray deb so'raganingiz ma'qul. Ikkinchisi, siz bilan gaplashishga vaqtim yo'q, men bandman. Bunday javoblar yomon tarbiyaning belgilaridir. Mana bunday deyish odobdan bo'ladi. Meni kechiringu, hozir meni muhim majlisim bor. Men borishim kerak. Keling qo'ng'iroqlashib muammoingizni keyingi safar hal qilamiz yoki keling buni 1 soatdan so'ng maslahatlashib, ayni vaqtda bir muhim ishni tugatayotgandim. 3-chisi. Balki bu ahmoqona eshitilayotgandir, ammo bunday chiqish boshidanoq gapirmoqchi bo'lgan narsangizning asoslanganligini shubha ostiga qo'yadi. Bu iborani aytishni o'zingiz qat'iyan man qiling. 4-chisi, xafa bo'lmang-ku, lekin bu ibora undan so'ng qandaydir yoqimsiz gap kelishiga ogohlantirishdek eshitiladi. Shu yo'l bilan suhbatdoshingizni sizning gapingizni xafa bo'lib tinglashga moslashtirib qo'yasiz. Shuning uchun bu ibora og'zingizdan mana-mana chiqay deganda darhol mavzuni boshqasiga o'zgartiring. 5-chisi, voy, qanday to'lishibsan yoki ozib qolibsanmi? Vazn ko'pchilikni og'riqli nuqtasi. Insonlar qomatida bo'ladigan o'zgarishlarni qiyinchilik bilan qabul qiladi. Shunday ekan, bu to'g'risidagi izohlar uning kayfiyatini buzish mumkin. Buning o'rniga ko'rinishing ajoyib deganingiz yaxshi. 6-chisi, sizning yoshingizda yaxshi ko'rinyapsiz. Bu ibora go'yo yoshingizni eslatib qo'ygandek eshitiladi va quyidagi ma'noga teng. Boshqa keksalar bilan taqqoslaganda siz ancha muncha tetik ko'rinasiz. Shunchaki ko'rinishingiz yaxshi deb qo'ysangiz bo'lgani. 7-chisi, o'zingni ko'rsatyapsanmi? Janjal ko'tarmang. Nizo chiqarish o'rniga yana idishlarni rakovina ichida qoldirganingdan xafaman. Bu qaytarilmasligi uchun nima qilishim mumkin? Men olmoshini ishlatib, urug'ni suhbatdoshingizning yomonligiga emas, balki o'zingizning qanday his qilayotganingizga berasiz. Bunday yondashuv u uchun sizni bezovta qilayotgani muammoni hal qilishga turtki bo'ladi. 8-chisi, agar haqiqatdan ham meni sevganingda sen bu iborani aytar ekansiz, nafaqat juftingiz ustidan hukmronlik qilishga uringan, balki uning munosabati sizni qoniqtirmayotganligini ochiq namoyish qilasiz. Mazkur so'z o'rtangizdagi aloqani mustahkamlash amri mahol. Undan ko'ra, agar siz qilganingizda o'zimni yaxshiroq his qilgan bo'lardim deganingiz ma'qul. Samarali munosabatlarni saqlab qolishning eng yaxshi yo'li nega xafa ekanligingizni tushuntirish va shundan so'ng yechimini taklif etish. 9-chisi, u senga arzimaydi, undan qutilganingdan xursandman. Jufti bilan ajrashgan do'stingiz yoki dugonangizni tinchlantirishga urinayotgan bo'lsangiz ham, u buni didiga nisbatan haqorat yoki insonlarni ajrata olmaslik belgisi sifatida qabul qilishi mumkin. Bu ibora o'rniga u o'z baxtini yo'qotdi deng. Yaqiningiz bu so'zni to'g'ri tushunadi va daldangizni his qiladi. Shu bilan bugungi roligimiz tugadi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.